Bugün hamas Surxondaryo viloyati Termizdan azamatamiz shahardan Bilolbek Travel Haj Umra ziyoratgohidan video qilamiz. Qo'rg'on Center mana aka azamatamiz Jarqo'rg'on Center bu taraf masjid bu taraf shoh bekat. Shu yerda mana aka Haj Umra ziyoratgohiga borish istagida bo'lganlar bo'lsa Bilolbek Travel Umra Haj ziyoratgohiga borish istagida bo'lganlar uchun mana ofisimizni ko'rsatamiz. Bu Jarqo'rg'ondagi ofisimiz. Azamatamiz bu Qumqo'rg'ondagi ofisimiz azamatamiz Qumqo'rg'on Centerda Baraka do'konining 2-chi qavatiga Bilolbek Travel firmamız yani ofisleri ikinci kavatlı ofisten tanıştıramam. Sizde bulsanız Dino'daki ofisimiz ve Solokting Group arası cöyleşke. Bu tarafa da Dino azamçarımız. Dino'daki ofisimizde hem murajat kılışınız mümkün. Surxondaryo viloyati Dino'daki Bilolbek Travel Umra ziyoratgohi azamçarımız. Surxondaryo Dino'da bana ki Dino tuman Solokting Yonda cöyleşke ofisimiz. Bir yerden hem video kılığımız. Keyingi videomuz Qumqo'rg'ondan. Keyingi videomuz ise Jarqo'rg'ondan. Keyin Termizlarımız. Bana ki Umra safariga ziyoratga borish istagida bo'lganlar. Ana ofisdan hozir to'liq batafsil videoni ko'rsatib o'tamiz albatta. Xo'p, mana ki ofisga kirdik azamçarımız. Dino'daki ofisimiz. Yani salom alaykum. Haydar aka zo'rmisiz, tinchmisiz? Mana aka Dino'daki ofisdan bir video qilamiz. Mana obunachilarimiz uchun, mana ota-onamiz yoki o'zimiz hajga borish istagida bo'lgan bo'lsalar, Bilolbek Travel Umra haj ziyoratiga nasib qilsa hammani misol uchun borish istagida bo'lganda, hozir Haydar akadan ozroq ma'lumot olib, keyin esa Qumqo'rg'ondan, keyin Jarqo'rg'ondan, Termizdan, Toshkentdan bir 5 ta ofisimizdan karot-karotga video qilib Surxon Media kanalda qo'yib boramiz azamatlarimiz. Umra ziyoratiga ota-onangizni, o'zingizni borish istagida bo'lgan aka-ukalarimiz bo'lsa, Islomiddin aka boshchiligida, ya'ni firmasidan bemalol Bilolbek Travel'ga murojaat qilishingiz mumkin. Qulayliklar haqida Haydar aka bilan ozroq qisqacharoq ma'lumot qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barakat hurmatli guruhimiz kuzatuvchilari, obunachilar, mana bizning firmamiz Bilolbek Travel firmasi bir yildan oshdi biz xalq xizmatida turganimizga inshaalloh xudo xolasa respublika bo'yicha 5 ta ofisimiz kecha kun ishlab turibdi. 5 ta ofisimizda 5 ta xizmat telefon nomerlarimiz kecha kun 24 soat ishlaydi. Xohlagan payt telefon qilsangiz, telefonlarga javob beramiz. Inshaalloh xudo xolasa bizning xizmatlarimiz xudo xolasa inshaalloh yaxshi, inshaalloh nasib qilsa Saudiyada ham, Madina, Makka shahrida, Madina shahrida gazinsalarimiz yaqin shinam gazinsalar xudo xolasa Alloh nasib qilsa gazinsalarimizda o'zbek povarlari, o'zbek o'zimizning milliy taomlarimizni pishirib sizlarni tayyorlab kutib turibdi. 14 kun davomida xudo xolasa siz biz bilan umra ziyoratini ado etib kelsangiz 14 kun davomida hech qanday qiyinchilik, mashaqqatsiz Allohning roziligiga erishib inshaalloh xudo xolasa borib kelasiz. Transport xizmati bor, xizmatlarimiz ichida meditsina xizmati bor, yillik boshi xizmati bor. Saudiyada Makka, Madina shahriga ekskursiyalarimiz bor, Alloh nasib qilsa xudo xolasa. Inshaalloh xudo xolasa mana bizni o'zimizni firmamiz xudo xolasa reyslarimiz hammasi premier reys bo'lyapti, persatka reys qilmaymiz. Inshaalloh Alloh taolo nasib qilsa sizlarni olib biz bironta firmaga qo'shib yubormaymiz. Biz o'zimiz premier Saudiya bilan shartnoma qilib sizlarni o'zimiz olib, o'zimiz xabarib olib kelamiz xudo xolasa nasib qilsa. Ya bo'lmasa bir boshqa ba'zi bir firmalarga o'xshab odamni yig'ib-yig'ib boshqa bir firmaga o'tkazib yubormaymiz. Biz o'zimiz olamiz. Biz birinchi qo'l bes pasirlik ishlaymiz xudo xolasa nasib qilsa inshaalloh. Mana aka azamatlarimiz Surxondaryoda Dino'daki ofisimizdan filialimizdan mana karotka video qilib Haydar akamiz to'liq ma'lumot berdi. Haj umra ziyoratgohiga borish istagida bo'lganlar bo'lsa ekranda raqamlarni qoldiraman. Dino'daki Dino raqami, Qumqo'rg'ondaki Qumqo'rg'on raqami, Jarqo'rg'on bo'lsa Jarqo'rg'on tumanidagi telefon raqamlar ekranda har bitta rayonda, har bitta ofisda telefon raqamini yozib qoldiraman. Bilolbek Travel'ga, Travel'ga ya'ni umra haj ziyoratiga murojaat qilishingiz mumkin. Bemalol bo'lmasa qulayliklarni aytdi. Misol uchun hammasi o'z gasnisada ham yegulik oziq ovqat misol uchun meditsina xizmatlari hammasi bor ekan, ziyoratgohlardan ham aytdi. Endi video qilsak juda ko'p bo'ladi. Mana haj umra ziyoratiga borib kelgan otaxonlarimiz, onaxonlarimizdan ham mana karotki video va fotosuratlardan ham ko'rsatyapmiz. Siz ham o'zingiz yoki ota-onangizni jo'natmoqchi bo'lsangiz azamatlarimiz mana shundaygina ajoyibgina borib kelib mana aka fotosuratlar borib kelgan hoji akalarimiz, hojonalarimiz
Mana aka xojonalarimiz, azomchilarimiz bemalol murojaat qilib, shu firma orqali borib kelsangiz bo'ladi. Xoja akamiz o'zlari olib borib keladilar. Mana azomchilarimiz ko'rishingiz mumkin. Surxondaryoda Denodagi filialimizning nomerini qoldiraman ekranda. Keyingi videomiz nasib bo'lsa Qumqo'rg'on, keyingisi esa Jarqo'rg'on. Kengisi esa Termiz va Toshkentda 5 ta filiallar karotki video qilib sizlarga ko'rsatamiz. Bilolbek Travel umra safariga borish istagida bo'lganlar bo'lsa, shu firmaga murojaat qilib, bemalol borib kelishingiz mumkin. Sochona xalqimizga akalarimiz yordam sifatida shu firmani ochib qo'yib, bemalol olib borib olib kelib, qulay sharoitlarga ega, misol uchun Makka Madinaning atrofida gazetalar ham yaqin, uzoq joyda emas ekan, har taraflama qulay. Shularni xush sizlarga ko'rsatib bemalol misol uchun murojaat qilib, shu umra ziyoratgohiga borib kelishingiz mumkin. Surxondaryoda Denodagi ofisimizdan karotki video qilib sizlarga ko'rsatamiz. Ustamiz bu ofisimiz Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on sentrga Bilolbek Travel haj umra ziyoratgohiga 2-chi etajga ofisimiz bor. Baraka do'konining 2-chi qavatiga bu taraf manaki ko'rishingiz mumkin. Yangi qurilgan masjid, bu taraf esa vokzal va Qumqo'rg'on sentrga joylashgan Bilolbek Travel haj umra ziyoratgohiga borish istagida bo'lsangiz, 5 ta ofisdan karotki video qilib sizlarga tanishtirib o'taman. Videomizni yoqsa albatta like bosib, pozitsiya qilishni unutmanglar. Sizlar bilan Surxon Media kanali. Azomchilarimiz Qumqo'rg'ondagi ofisimiz 2-chi qavatga joylashgan, mana ko'rishingiz mumkin. Vokzal, bu taraf mana Qumqo'rg'on masjidi, bu taraf Termizga yo'l. Xullas, mana shu yerda ofisimiz 2-chi qavat. Qumqo'rg'ondagi ofisimizga keldik. Farhod aka ishlaydi, bu yerda ofisda o'tiradilar. Farhod aka mana bu yerda registratsiya qilyapti. Assalomu alaykum Farhod aka, zo'rmisiz? Tinchmisiz? Misol uchun haj ziyoratgohiga umraga borish istagida bo'lganlar bo'lsa, misol uchun mana keyin tanishtiryapmiz. Denodan, Qumqo'rg'ondan, Jarqo'rg'ondan, Termizdan, Toshkentdan karotki video qilib ko'rsatyapmiz. Bu ofisimiz Qumqo'rg'ondan. Bu yerda yana misol uchun haj umra ziyoratgohiga borib kelgandan keyin sovg'a salomlar ham bor. Kerakli narsa mushkambal deysizmi, tasmi deysizmi, joy namozlar deysizmi, xohlasangiz zamzam suvlar deysizmi. Xullas hammasidan bor mana bu yerda. Mana idishlar bor, do'ppilar bor, mushkambalar, ziraklar, taqinchoqlar, xullas shunaqa kerakli narsalar ham bor. Ayollarga, erkaklarga kiyim-kechak, obuflar, oyoq kiyimlar ham bor. Farhod aka hamda registratsiya ishlari bilan shug'ullanyapti mana aka. Umra ziyoratgohiga borayotgan aka-uka, opa-singillarimiz, otaxon, onaxonlarimiz pasportlarini registratsiya qilib kompyuterga tushirib, hujjatlarini tayyorlaydi. Bilolbek Travel haj umra ziyoratgohiga borish istagida bo'lganlar bo'lsa, ota-onalarimiz jo'natish niyatida bo'lganlar bo'lsa, bemalol bog'lanasizlar. Har kim nasib qila xudo xohlasa shu yerga borib kelish ziyoratgoh joyida Qumqo'rg'ondagi ofisdan ham karotka video qilyapmiz azomchilarimiz. Kimga qaysi rayondan, qaysi tumandan to'g'ri kelsa, ekranda Denov, Qumqo'rg'on, Jarqo'rg'on, Termiz va Toshkentnikini ham qo'yamiz. Guvohnomalar, sertifikatlar bor, litsenziyalar bor, har taraflama qulay. Bemalol borib kelib ziyorat qilib kelishingiz mumkin. Azomchilarimiz qo'ldan kelgancha karotka qilib har tomondan video qilib sizlarga bitta video qilib ko'rsatamiz. Surxon Media kanali nomidan kelsangiz albatta kelishtirib narxlarni chiroyli qilib beradi azizlarimiz. Qumqo'rg'ondagi ofisni karotka qilib sizlarga tanishtiryapmiz. Bugun hamma sharoitlar bor, hamma qulayliklar bor. Qo'shimcha ma'lumotda ekranda telefon raqamlar bor. Bemalol olishingiz mumkin. Videomizni yoqsa albatta like bosib, pozitsiya qilishni unutmanglar. Hammamizga nasib qilsin ota-onamiz jo'natish va esa o'zimiz ham borib ziyorat qilib kelish. Mana aka qo'ldan kelgancha tanishtiramiz. Endi keyingi videomizni nasib bo'lsa Jarqo'rg'ondan, keyin Termizdan qilib ko'rsatamiz. Biz Jarqo'rg'ondagi ofisimiz mana sentrga joylashgan. Shu yerdan kelib hajimiz umrasiga borish istagida bo'lgan ota-onamizni hamda o'zimizni bormoqchi bo'lsangiz, shu yerda mana bog'lanasizlar Bilolbek Travel umra haj ziyoratgohiga azomchilarimiz. Xo'p, mana ichkariga ofisga kiramiz. Ofisdan ham bir karotka video qilib sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Mana aka Farhod akamiz o'tiribdilar. Mana Jarqo'rg'ondagi ofisimiz Bilolbek Travel haj umra ziyoratgohidan ofisdan ham video qilamiz. Aka zo'rmisiz? Ishlar bilan charchamayapsizmi? Jarqo'rg'on sentrga joylashgan ofisimizdan mana aka yana bir akamiz ishlayaptilar. Ish jarayonlarini registratsiya qilib haj umra ziyoratgohiga borayotgan otaxonlarimiz, onaxonlarimiz hamda o'zimiz borish istagida bo'lganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Bu Jarqo'rg'ondagi ofisimiz, azomchilarimiz ofis ham sentrga joylashgan, ko'rishingiz mumkin. Aka haj umra ziyoratgohiga Bilolbek Travel bilan borish niyatida bo'lganlarga qulayliklar qanaqa? Shular haqida bir ozroq video qilib tushuntirsak. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, musulmon ahli, mana Bilolbek Travel kompaniyasi umra haj yo'nalishi bo'yicha o'z ishini olib boryapti. Hojlar nasib bo'lsa, bizda firmalarga borish hech qanday qiyinchiliklarga duch kelmaydi.
nasib inşallah reislarımız kırmayın. Reis, perşembe reislarımız yok. 14 günlük umra safarı, nasib inşallah Madinadagi, Makka'daki mehmonxonalarimiz hammasi sharoitlari zo'r. 3 mahal o'zbek taomlari, 50 bosh xizmati, transport xizmatlari, hamma xizmatlar bizning firma tomonidan qilib beriladi. Visa, bilet, hamma xizmatlar, hamma xizmatlari bor. Mana guvohnoma, litsenziyalari bor, qonuniy dokumentlarni haj o'rmazotgohga borishdagida bo'lganlarga mana kiyimchalar, do'ppi deysizmi, mushkambal deysizmi? Xolos, hamma sovg'a-sovg'onalar bor, joy namozlar deysizmi? Misol uchun mana hoji akalarimiz, hojonalarimiz borib kelgan mana fotosuratlar. Blogbik Traveler'da o'zimning shaxsiy gruppasi bor. Video ostida qoldiraman, kommentariyada ham. Misol uchun siz Denodamisiz, Denoda filialimizga borishingiz mumkin yoki Jarqo'rg'ondamisiz, Jarqo'rg'ondan Qumqo'rg'ondamisiz, Qumqo'rg'ondagi filialimizga, Termizdamisiz, Termizdagi filialimizga, Toshkentdamisiz, Toshkentdagi filiallarimizga borib bemalol murojaat qilib, Blogbik Travel haj umrazotgohiga borish istagida bo'lgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz hamda otamiz, onamiz jonaf siniyatida bo'lganlar bo'lsa, bemalol ishonarli kompaniyada murojaat qilishingiz mumkin Blogbik Travel haj umrazotgohiga. Aka, mana shu yerdan borib kelyapti, qulayliklar zo'r, hamma sharoitlar bor. To'g'rimi? Bularni narxlari ham arzon, misol uchun kelib, bemalol bolalar narxlar bilan tanishish mumkin. Misol uchun aka, 7 kunmi, 14 kunmi, necha kun bu haj umrazotgohlar? Inshaalloh bizning firmada qulayliklar shu to'lovingizni ichi asosida, bergan to'lovingizni asosida sizlar 14 kunlik umra safarini bajarib kelasizlar. Nasib inshaalloh. 14 kunlik umra safarini bajarib kelamiz, keyin bir nechta ziyoratgohlarga ham borib ziyorat qilib keladi albatta. Albatta, hamma ziyoratgohlarimiz bor. 14 kun ichida Uhud tog'i deysizmi, Xurmo bog'i deysizmi, payg'ambarimiz ravzalari, Qur'on bosmaxonasi, hamma joyga 14 kun dengiz, Qizil dengiz sayohatlari bor. Ellik boshi boshchiligida hamma xizmatlarni ko'rsatib, transport xizmatlarini ko'rsatib, nazm inshaalloh Bilolbek Travel hojilarimizni barcha xizmatlarini qilib beradi. 14 kun umra safari nasib bo'lsa sizlar borib kelishlaringizga shart-sharoitlarni qilib beradi. Ekranda raqamlarga bog'lan Nasir Azamchamiz, mana aka Farruh akamiz tushuntirdilar. Endi qo'shimcha ma'lumot telefon orqali yoki kelib batafsil o'rganishingiz mumkin. Mana aka video qilib sizlarga ko'rsatamiz. Azamchamiz shu videoga befarq qaramay bitta like bosib, videoni keng tarqatib, hoji aka, hoji onaxon, hoji otaxonlarimizni ko'paytirish niyatida ko'pchiliklar chet elda, Rossiyada, boshqa davlatlarda ishlayapti. Otamni, onamni hajga jo'nataman, akamni jo'nataman, o'zim boraman degan istagida bo'lganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar azamchamiz. YouTube'da Surxon Media kanalida video vaqti qilib ko'rsatyapmiz. Ekranda raqamlarga bog'lanib, haj umrazotgohiga borib ziyorat qilib kelish hammamizga nasib qilsin, xudo xohlasa. Adres ko'rsatib o'tdi, mana Jarqo'rg'on senter azamchamiz. Mana Jarqo'rg'on City Fair, Jarqo'rg'on masjidi, ko'p Toshkent, mana aka Shoh bekati, Toshkent ketayotgan, mana shu yerda senterga joylashgan ofisimiz Jarqo'rg'ondagi azamchamiz. Qo'ldan kelgancha Jarqo'rg'onni tanishtirib o'tdik akamiz bilan birgalikda. Rahmat, bu ofisimiz Surxondaryoda Termizda joylashgan. Mana yangi qurilgan masjidning oldida eski shoh bekat, ya'ni Sarasa ketayotgan stanka, bu tarafda yangi stankaga borayotgan joy, bu taraf shahardan kelayotgan joy azamchamiz. Mashkura klinikasidan o'tganda mana shu tarafda joylashgan Termizdagi ofisimiz Bilolbek Travel haj umrazotgohiga borish istagida bo'lganlar bo'lsa, bemalol bog'lansa Termizdagi ofisimizda, hamda Jarqo'rg'onda ham ofisimiz bor, Qumqo'rg'onda ham ofisimiz bor, Denovda ham ofisimiz bor, hamda Toshkentda ham ofisimiz bor azamchamiz. Baren ketin ofislardan karotka video qilib sizlarga taqdim etamiz. Haj umrazotgohiga borish istagida bo'lganlarga Bilolbek Travel haj umrazotgohini tavsiya qilamiz albatta. Shu firma bilan borib kelib, shart-sharoitlarga juda qulay, zo'r. Hozir shular haqida tanishtirib o'tamiz albatta. Assalomu alaykum. Bilolbek Travel bilan umra ziyoratini birga ado eting. Sizlar xohlagan barcha qulayliklar bizlarda mavjud. Eng muhimi, barcha ziyoratchilarimiz bizlarning xizmatlarimizdan xursand va mamnun va biz doimo sizlarning xizmatlaringizdamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p, Termizdagi ofisimiz azamchamiz, mana qarang, juda chiroyli qilib ketdi ofislarimizdan, hamma birin-ketin ofislarini ko'rsatyapmiz. Bu Termizdagi ofisimiz. Xo'p, mana aka Bilolbek Travel haj umra ziyoratgohiga olib borib olib kelayotgan firmamiz azamchamiz, litsenziya, sertifikat, guvohnomalarga ega. Haj umra ziyoratgohiga 10dan ortiq ziyoratlarga borasiz. Misol uchun aviachipta, umra vizasi, mehmonxona, transport xizmati, 3 mahal issiq ovqat hamda 24 soat doimiy yo'l boshlovchi, yo'l boshlovchi, ya'ni yo'l boshlovchi
Xo'p, Makka va Madinaga ziyorat, 10 dan ortiq ziyoratlarimiz, tibbiy sug'urta, xullas, qulayliklar juda zo'r azobchilarimiz. Bemalol murojaat qilib, o'zingiz, ota-onangizni hajga, umraga, ziyoratga jo'natishingiz mumkin. Ishonarli firma Bilolbek Travel. Xo'p, bu Termizdagi ofisimiz azobchilarimiz. Videorolik davomida Qumqo'rg'onni ham, Jarqo'rg'onni ham, Denovni ham ko'rsataman. Xo'p, bu taraf Termizda mana jami masjidimiz, yangi qurilgan masjid, eski avtostansiya bor bu tarafda, bu tarafda yangi Shofbekat avtostansiyasi, Denovga ketayotgan avtostansiya, Sarisoylarga ketayotgan stankamiz bor. Bu taraf shahardan kelishda mana tarafda Mashhura degan yangi klinikamiz bor. Shu Mashhura klinikadan o'tgandan so'ng mana shu yerda joylashgan. Xo'p, ofisimiz azobchilarimiz. Shu yerdan karotki video qilib ko'rsatyapman. Endi birin-ketin tumandagi ofislarimizni ham ko'rsatib, batafsil videoda ko'rsatib o'tamiz. Ekrandagi raqamga bog'lanasiz. Sizga qaysi tumandagi qaysi ofisimiz to'g'ri kelsa, yaqinroq bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.